Shunday kecharkan. Hammasiga roziman. Sanjar aka, foyda qayerda? Foyda Uzum Marketda. Wow foyda Uzum karta bilan. Ko'krak suti yetmayotgan bo'lsa, Nuppi onalarga yordamga keladi. Nuppi Gold 3 tarkibida 1 yoshdan katta go'daklar uchun zarur bo'lgan barcha komponentlar mavjud. O'zbekiston telekanalida yangi yilga ajoyib tuhfa. Siz uchun qadrdon qiyofalar. Siz istagan san'atkorlar. Siz suygan yorqin taronalar. Shuningdek, yangi yil uchun maxsus sovg'a. Yangi qo'shiq. Faqat bu sir. Hozircha sir. 31 dekabr soat 22:15 da dilga yaqin taronalar. Dilga yaqin taronalar. Eski yilni biz bilan kuzatib, yangi yilni biz bilan kutib oling. Siz bo'lmaganingizda jaholat ahli qo'lida nobud bo'lardim. Darbadarligimning boisi mana shu tasvir. Bu raqqosa bo'lmaganda sizlar bilan uchrashmagan bo'lar edim. Hammani og'zida sizni ismingiz. Ular sizni mazlumlar qalqoni deyishadi. Mamlukul Sultoni Azam. Sizning mamlakatingizda bir samarqandlik xonanda paydo bo'libdirkim. U shunday nafosat birla kuylarkanki, o'zga xonandalar aning oldida lol qolurlar. Mening uchun dunyoda eng katta boylik Madina Bonu. Shahanshoh, ijozat bering, uni Samarqandga olib ketay. Oh, shahanshoh! Murodga shafqat qiling. Sevgi devona qilibdi uni. Murodni qatl etsangiz menga bu dunyo qorong'u. Bir raqqosani ikki kishi sevib qoldi. Ikki dil dostoni. Yakshanba soat 22:30 da O'zbekiston telekanalida.